Hurmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu zebo to'ra ustoz keldi. Assalomu alaykum. Kim староста? Man. Bugun kim navbatchi? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Men bo'lay, men bo'lay, men bo'lay, men bo'lay. Ha, bo'pti, o'tir, doska toza ekan. Староста, turoningdan darsda kimlar yo'q, e'tibor. Oysha Hanifa. Oh, Nargis. Ha, xo'p, староста, bugun darsda kimlar bor? Halima, Salima, Sharifa, Karima, Arofat, Sabohat, Karomat, Adolat, Zaida, Feruza. Soat o'zing tushundingmi nima deganingizni? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Berroqchi. Assalomu alaykum. Kimlar bilan yomg'irlardan so'rayman seni. Qo'shnimizni hovlisida olov yondi. Biznikiga o'tib ketib lovlab yondi. Ikkalasi qo'shilishib yomon yondi. Nima qilib qo'yding sen, oh zolim? Shahargacha benzin izlab ovoraman. Mashinamga advokatni soboraman. Bu ishingni tergovgacha oboraman. Nima qilib qo'yding sen, oh zolim, oh dushmanim? Sen o'zi kimni aldayapsan? Nohaq azoblardan qiynaldi jonim. Ko'klarga sasi ohu fig'onim. Qoram tur bulutlar zoru afg'onim. Muncha arzon bo'ldi arzonda jonim. Yomon bo'pti. Xo'p, o'tir, o'tir, mayli. Bo'pti, bolalar. Daftaringlarni chiqaringlar. Soqiyib! Daftar qani? Qolib ketishdi, domla. Qanday unutding? Qanday unutding? Nega kimsan? Nega kimsan? Nega kimsan? Nega kimsan? Menga ham o'rgan. Keyingi dars daftaringni ko'ring. Soqiyib. Xo'p, o'tgan darsga kim tayyor? Zeboxon, tayyormisiz darsga? Sizdan so'rayapman. Tayyormisiz darsga? Yo'q, yo'q, yo'q. O'tirikka. Demak, bolalar, bugungi mavzuyimiz mexanik harakat. Men leksiyani boshladim. ودلع يا كلنا تغيرنا عليه ودلع كل هم يلدي وجود انا برضه تعبت احنا ما تعلم الغسل عيني يجينا على حال كل الاوقات تساعدني انت العين وجود انا برضه تعبت احنا ما تعلم الغسل عيني يجينا على حال كل الاوقات تساعدني انت العين. Domla. Ana, Yunusov tur o'rningda. Dars qildingmi? Juda o'tirar. O'tirikka. Qaysi biring kulding, sanmi? Tur o'rningdan. Ota-onang kim sani? Ha, mana man sal, mana mana sal. Sen man sal, mana man sal. Sen meni qo'rqitmoqchimisan? Turshak. Nahotki insondan oltin afzal, odamlar bori pulga qaratgan. Pul inson emas, inson pulni yaratgan. Tamam, o'tir, tur. O'zi gruppoy qo'yish kerak hammangga. Kimda xato? Kimda xato? Kelmasa do'st, kelmasa do'st. Kimda xato? Kimda xato? Qiynalmay kim bo'ldi? Sabr kosam to'ldi. Asablarim bittama-bitta oxirgiga bo'ldi. Eshigingni oldida ko'zim tushib qoldida. O'z, o'tir, o'tir. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Da, ovozlarni eshitsa bizni oladigan darajada o'tib ketdi. Nima bo'ldi o'zi? Tinchlik domla? Hop, Zeboxon, chiqib buni esingda bir min bolalar bilan gaplashib oling. O'zingga. Bolalar, domlalaringdan uzuring so'ralaringni, domlasi bilan ham kechira qoling, yoshlik qilib qo'yishibdi. Ha, aytgancha navbatchi qolsa xonani tozalab ketlaring.